Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida Habib Rostdan ham boshqa MMA'ga qaytmasligi, bu haqda Daniel Cormier xabar bergani. UFC'da sobiq 2 vazn chempioni Conor McGregor Habibni g'alabasi bilan tabriklaganiga qaramay, uni yana tanqid qildi. Habib Nurmagomedovning murabbiyi Javier Mendes Habib aka klubiga kelganda nimadan qo'rqqani haqida gapirib berdi va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshat MMA kanali va aynan shu xabarlar haqida bugungi videoda gaplashamiz. Albatta, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Bizani maqsadimiz million obunachi. Bundan tashqari video tarqalishi uchun aktivlik bildirib, hozir o'zida pastga tushib, 1 soniya ichida bitta dahshat like bosib o'rgan bo'lsangiz, men bugungi xabarlarni boshladim. UFC'da 2 vazn sobiq chempioni Conor McGregor ijtimoiy tarmoqlarda aktivlik ko'rsatmoqda. Conor McGregor bu safar MMA Junkie jurnalistlik qilgan ishiga fikrini bildirdi. Qisqasini aytganda, jurnalist Rossiya va Belarusiya odamlarini farqlay olmasligini va Habib Rossiyadan 3 ta chempiondan biri ekanligi haqida gapirdi. Uning fikricha bu Habib, Pyotr Yan va Andrey Arlovski. Albatta, jurnalist uchun bu juda ham katta xato. Bundan tashqari, bu jurnalist Habib ham yutuqlari haqida gapirdi, ya'ni g'alabalari va takedownlari, bundan tashqari o'zini qilgan ishlar haqida. McGregor Twitterda bu jurnalist xato qilganini tanqid qildi. Bundan tashqari, Habib yengil vaznda qilgan ishlari haqida gapirdi. Conor McGregor Twitterda ushbu gaplarni yozib qoldirdi. Shoshib qolibsan, Michael. Andrey Belarus. Shunga Belarus bayrog'i yangi dizayn bilan UFC'ga kiritilgan. Alek Taktarov saud qiz yuborgan odam. Ammo Grand Prix keladigan bo'lsak, u payt rasmiy kamar bo'lmagan. Va UFC'ning birinchi kamari UFC 12 da taqdim etilgan. Amerikalik jangchi g'olib bo'lgan. Boshqa statistika faqatgina musor. Habibni takedownlar bo'yicha rekordi ham musor. Deb aytib o'tdi Conor McGregor o'zini Twitterida. Eslatib o'taman do'stlar, UFC'da allaqachon Alek Taktarov chempion bo'lganmi yoki yo'qmi, bu ham hali ham muhokama qilinmoqda. Conor McGregor jangni oldin Habibga yaxshi so'zlar aytgan bo'lsa-da, u Habibni takedownlarini shunchalik odamlar maqtashini ham yoqtirmasligini aytdi. Eslatib o'taman do'stlar, Conor McGregor Octagon 23 yanvarda qaytmoqchi. McGregor o'zini jangini Dustin Poirier'ga qarshi vakant kamar uchun olib boradi. Albatta do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Oldindan beri MMA'ga kuzatib keladigan muxlislarimiz bo'lsa, haqiqatan ham Rossiyada UFC'ning birinchi chempioni bu Habib Nurmagomedovmi yoki Alek Taktarovmi? Albatta, bunga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar va Conor McGregor nimada polis 23 yanvarda rostdan ham vakant kamar uchun jang qilib, agar g'olib bo'lsa, yengil vazn chempioni bo'ladimi? Albatta, bunga ham fikringizni pastda o'qiyman do'stlar. Afsonaviy boksyor Mike Tyson Habib va Gage jangi o'zini fikrini bildirdi. Bundan tashqari, bu sportdan ketaman deganiga o'zini fikrini aytib o'tdi Mike Tyson gaplari. Habib qoyilmaqom jang o'tkazdi. Men Habib uchun juda ham xursandman. U bechora Gage'ga imkon qoldirmadi. Men Justin birinchi soniyadan o'zidayoq qo'rquvga tushib qolganini ko'rdim. Aslini olganda bu aqlsizlik. Ularni hammasi Habibni yakson qilaman deb gapirishadi va chiqib qo'rqmayman deyishadi. Ammo biz aslida nimani ko'rdik? Uni raqiblari darrov chekinishga tushishadi. Bu xuddi giyenani kletkaga sher bilan birga qo'yishdek gap. Giyena baqiradi, tishlarini ko'rsatadi, ammo darrov muammoda qolganini his qiladi. Habibni tabriklayman. U haqiqiy erkak va juda ham yaxshi va sodda odam va unda biz ko'p sportmenlarda ko'rganimizdek kibr va soxtalik yo'q. Karyerasini tugatgan rostmi yoki yolg'onmi degan savolga mening fikrimcha u shunday degan ekan, shunday bo'ladi. Ammo men tez qarorlarni qabul qilmagan bo'lar edim. Balki 2-3 yildan keyin super jang o'tkazish uchun qaytib kelar. Kim biladi? Balki hozir boksga o'tmoqchidir. Men uni hype'da ekanligini yaxshi bilaman. Men oxirgi maktub bilan gaplashganimda u o'zini boksda jangni sinab ko'rmoqchi ekanligi haqida gapirdi. Nima bo'lganda ham uni ishiga omad tilayman. Unda hammasi o'xshasa, men juda ham xursand bo'laman, deb aytib o'tdi Mike Tyson. Albatta do'stlar, Mike Tysondan Habib Nurmagomedov tomonga bunaqa yaxshi gaplar eshitish juda ham zo'r. U Habibni haqiqatan ham maqtagan va rostdan ham Mike Tyson gaplariga qo'shilaman. Habib o'shani shoshib qo'ymasligi kerak edi, balki u yana janglarga qaytib keladi. Chunki oxir-oqibat 29-0 dan ko'ra hech bo'lmasa 30-0 juda ham chiroyli ko'rinar edi. Albatta do'stlar, bunga o'zingizlarning fikringizni bildiringlar. Shaxsan men Habib yana qaytadi deb o'ylamayman, chunki bilmadim, Habib 29-0 bilan ketadi yoki chun bilan uni voqeasi, uni tarixi tugaydi deb o'ylamayman. Albatta Habib Nurmagomedov qaytishini tilab qolamiz. Bu haqda do'stlar, sizlar nima deb o'ylaysizlar? Habib qaytadimi yoki shu bilan bo'ldimi? Hammasi tugadimi? UFC 2 vazn chempioni Daniel Cormier Habib boshqa oktagonga qaytmasligi haqida gapirib berdi. Daniel Cormier gaplari. Habib onasiga karyera
karyerasini yakunlashi haqida va'da berganda, men bu yerda hammasi aniq deb tushundim va Habib hayotda hech qachon menga yolg'on gapirmagan. U menga yolg'on gapirgan paytlari umuman bo'lmagan. Ma'lumanki, o'zini onasini aldab, bu narsaga amal qilmaydi deb o'ylamayman. Va unga 100% ishonaman. Kecha u menga FaceTime orqali qo'ng'iroq qildi. Biz taxminan 1 soatcha gaplashdik. U mendan birinchi so'ragan narsa, Islom Maxachevni qanday qilib chempion qilsa bo'ladi va bu narsaga nimalar kerak? Biz Maxachev haqida gapirishni boshladik. Men o'zimni fikrimni aytdim, u ham o'zini fikrini aytdi va nima qilish kerakligi haqida gaplashdik. Bundan keyin Habib kamar va titul poygasi haqida o'ylamasligi haqida aytdi. Endilikda bu haqida o'ylamayman deb menga javob berdi. Deb aytib o'tdi Daniel Cormier. Albatta do'stlar, menimcha Daniel Cormier aytgan bu gapi bizani bundan oldin bo'lgan savollarimizga afsuski javob beradi. Ya'ni Daniel Cormier aytmoqdaki, agar Habib Nurmagomedov menga yolg'on gapirmasa, u onasiga ham yolg'on gapirmaydi deyapti va Habib rostdan ham endilikda menimcha qaytmaydi. Bilmadim, hali statistikani ko'ramiz. Agar rostdan ham Habib ketadigan bo'lsa, USAD, ya'ni doping testdan chiqib ketadi. Bundan tashqari UFC reytinglaridan UFC uni olib tashlashadi. Albatta, bu vaqt masalasi, shuning uchun kutamiz va bundan keyin bo'lsa aniq javobni bilib olamiz do'stlar. UFC'de yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov murabbiyi Javier Mendes 2012-yildagi voqeani, ya'ni Habib birinchi marta Amerikaga, uni zalliga AK klubiga trenovka qilish kelganda nima bo'lgani haqida gapirib berdi. Javier Mendes gaplari: "Boshda uni kurash bo'yicha murabbiy Caroline Webster oldi. U Habibni o'zini uyiga joyladi. Caroline'ning uyida kuchuklar bor edi. Bu kichkina kuchuklar va ular bilan aynan bo'lmas edi. Ular faqat uyda yashar edilar va bu yerda ma'lum bo'ldiki, Habib kuchuklardan qo'rqar ekan va Habib o'sha kuchuk ularni ko'chaga haydab yuboribdi. Caroline o'shanda menga qo'ng'iroq qilib shunday degandi: "Javier, men nima deyishni bilmayman, ammo Habib mana hamma kuchuklarimni ko'chaga haydab yubordi. Ammo ular uyda yashashlari kerak. Bundan keyin bo'lsa men tezlik bilan Habibga qo'ng'iroq qildim. Sen nega kuchuklarni ko'chaga haydab yubording?" deb aytdim. Habib bo'lsa bunga shunday javob berdi: "Murabbiy, men kuchuklardan qo'rqaman. Bu narsa bilan hech narsa qila olmayman." deb aytdi Javier Mendes. Albatta do'stlar, bu juda ham kulgili voqeaga o'zingizning fikringizni bildiringlar. Habib Nurmagomedov 28-0 qilsa ham, o'zini raqiblarini birin-ketin yo'q qilsa ham, kuchuklardan qo'rqar ekan. Albatta, bunga ham o'zingizlarni fikringizni bildiringlar do'stlar. UFC'de yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov o'zi aytgandek vazndan tashqari eng zo'r jangchiga aylandi. Bu haqda Instagram sahifasida xabar berdi Habib Nurmagomedov gaplari: "Bu meni butun umr hayotim davomidagi ishim edi. Men hech narsaga osonlikcha erishmadim va menga hech narsa shundaygina oson kelmagan. Tinimsiz harakat, umid va sabr, mana shu narsalar menga muvaffaqiyatga erishishga yordam berdi va albatta doimiy nazorat va otam maslahatlari", deb yozib qoldirdi Habib Nurmagomedov o'zining Instagram'ida. Eslatib o'taman do'stlar, bundan oldin Pound reytingda Jon Jons birinchi edi va kuchli uchtalikka Jon Jons, Habib Nurmagomedov va o'rta vazn chempioni Israel Adesanya kirar edi. Albatta do'stlar, bu narsa bilan men Habib Nurmagomedov chindan tabriklayman. Albatta otasini hayot bo'lganda bu narsadan faxrlangan bo'lardi. Endilikda u hamma narsa bo'yicha bir, bundan tashqari UFC prezidenti aytganidek, Habib Nurmagomedov juda ham ko'p rekordlarni urdi va albatta bemalol bu sportdan agar o'zi xohlasa ketishi mumkin, chunki haqiqatan ham qiladigan ishi qolmadi. U hali yosh va UFC'dan topgan pullariga mazza qilib hayotni oxirigacha, bundan tashqari avlodlariga ham bu narsa yetadi. Shunga Habib bu narsa haqida o'ylamasa ham bo'ladi va oxir-oqibat bunga ham o'zingizlarning fikringizni bildiringlar do'stlar. Habib Nurmagomedov mana videoning oxiri keldi, nima deb o'ylaysizlar, oxir-oqibat ketadimi yoki qoladimi? Bugungi aytmoqchi bo'lgan xabarlarim shular edi. Sizlar bilan Dahshat MMA kanali bo'ldi. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosamiz, yoqmagan bo'lsa bosmaymiz. Bundan tashqari albatta obuna bo'lamiz. E'tibor va prosmotr uchun ham rahmat. Ertaga intervyuyla chiqadi, albatta kutamiz do'stlar. Hammalarga rahmat.